Qirg'izistondagi Baron laqabli Osiyoning eng qimmatbaho oti nobud bo'ldi. 29-dekabrda Qirg'izistonning Chuy viloyatidagi Manas qishlog'ida ko'pkaridagi musobaqadan keyin respublikadagi eng katta Baron laqabli ot o'lib qoldi. Bu haqda otning egasi Almaz Qoldoshev ma'lum qildi. Men baronni ko'pkariga olib chiqdim. O'yindan keyin odamlar orasidan o'tayotganimizda u to'satdan yerga qulab tushdi va joni uzildi. Hamma qayg'ura boshladi. Ba'zilar hattoki ko'zlariga yosh oldi deb aytdi otning egasi. Baron ingliz chopqir otining og'ir yuk tashuvchi oti bilan duragayi bo'lgan. Uning og'irligi 920 kg. Bo'yi esa yelkasidan hisoblaganda 187 sm tashkil qilgan. Baron ko'pkari uchun eng yaxshi otlardan biri hisoblangan. U Qirg'izistonga 2012-yilda Rossiyadan olib kelingan. O'shanda otga 5000 AQSh dollar puli berilgan. Qoldoshevda ushbu ot paydo bo'lgandan keyin u otdan zot olish uchun 14 ta biya sotib olgan. Otning egasining ta'kidlashicha, barondan olingan har bir toychoqni 10 000 AQSh dollardan pullagan va ularga talab katta bo'lgan.